Assalomu alaykum hammaga. Mana navbatdagimiz 350 minglik setimiz kelgan ekan. Opa, narxlarni tanishib ko'rdingiz, kolbasalar mazasi yoqdimi? Xalqqa tavsiya etamiz. 350 minglik. Har juma kuni, juma kuniga yog' qo'shib berilyapti. Juma kuniga yog' qo'shyapmiz. Yog' tekinga juma kuniga kelsangiz. Nima 350 mahsulotlar? Сетка, ziyonur kolbasasi, индейка si, tovuq qazisi ziyonuri. Mana bunaqa Baxtiyor otani индейка lari brend ostida. Tovuq, mana bunisi tandir, bunisi индейка si. Mana bunaqa ziyonur сетка, sosiskasi yaxshi sifati. Zirali kolbasamiz bor. Сыр qanaqasiga alishtirib bering? Prezident, сливочный. Prezident beraveraymi? Hozir kelgan prezident. Keyin bitta kolbasa, mayonez "Три желания" niki, натуральный кукуруза bilan. 10 xil mahsulot. Uchun sizga bonusga. Qani, ichini ko'rsatingchi. Mana ichi Oh, 10 bir xil qop bo'lib mahsulot bo'ldi. Mana keyin Osh bo'lsin, kelib turinglar. Charchamanglar, sog' bo'linglar.